Eslab eslab sog'inamiz, olis olis ilk sevgimiz, izlab izlab sog'inamiz, olis olis yoshligimiz. Na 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 na. Behijolat narsalar. Xo'p, videorolikni qisqa qilamiz, birodarlar. Videorolikni qisqa qilamiz. Xo'p, manzilimiz Andijon viloyati, Buloqboshi tumani, Yuqori Rayishda. Telefon nomerlarini pastda kommentariyada qoldiramiz. Telefon qilib bemalol Usmonjonga chiqa olasizlar, telefon qila olasizlar. Puliga keladigan bo'lsak, 26 milliondan 30 milliongacha. Mana hammasi o'ynab turibdi behijolat. Mana kattalari ham bor ichida. Mana sementalga gibrid. Ha, mana mana buni ko'ringlar mana. Kattalaridan mana. 26 milliondan 30 milliongacha behijolat telefon qila olasizlar. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Manzilimiz yana bir marta Andijon viloyati, Buloqboshi tumani, Yuqori Rayishda. Usmonjonni ukalari. Mana birodarlar. Xo'p, mana. Telefon orqali tanlasanglar ham bo'laveradi yoqqanini. Mana mana shokolad narsa ekan mana shu. Mana, mana qaranglar. Rosa baqadigan holatga, kuzga olib borib bir yemlaydigan holatda-da bular. Bir qismi bu yoqda. Xo'p, obunachilar, chorva ishqibozlari, kech bo'lib qolganimiz uchun videorolikni yakunlaymiz. Telefon qila olasizlar. Salomat bo'lasizlar, chorvalarga fayz baraka.